Assalomu alaykum. Efirda xabarlar axborot dasturi studiyada Hurmatli Nurmatova. Avval dasturimizning qisqacha mazmuni bilan tanishib oling. Alayqo qishloq hukumatining binosi yonib ketdi. 2016-yilning aprel oyidan boshlab Qirg'izistonga yangi davlat raqamlari kiritiladi. Tonnalarning nomerini almashtiruv bilan va o'rin almashilgan bilan summa o'zgarmaydi. Jalolobodda tungi yosh o'smirlar reydi boshlandi. Bu degan biz ota-onalarning bolalarini kechirim deganda tarbiya bermak o'zimizga yuklanadi. Qaraqulja rayonidagi Alayqo qishloq hukumatining binosi to'liq kuyib ketdi. Bu haqda qishloq hukumatining rahbari Asqar Bayattaqorov intimoqqa bildirdi. Yong'in 11-dekabrga o'tal kechasi soat 4lar atrofida boshlangan. O't elektr simlaridan chiqqan bo'lishi mumkin deb taxmin qilinmoqda. Bu xulosani rayondan borgan favqulodda holatlar ministrligining mutaxassislari aytishgan. Biroq yashovchilar bino ichidagi hujjatlarni, kompyuterlarni saqlab qolishga ulgurishgan. Attaqorovning so'zlariga ko'ra, bino yaqinda 2 million so'mga kapital ta'mirdan o'tgan edi. Bino 1974-yilda fin uslubi bilan qurilgan. Voqeadan keyin Qaraqulja rayon hokimi Qanibek Aliyazov kelib xabar oldi. Hozirda keltirilgan zarar hisoblanmoqda. Bugun O'sh shahar prokuraturasida siyosiy va tizimli korrupsiya sabablarini bartaraf qilish bo'yicha yig'in bo'lib o'tdi. Unga shahar arxitektura, shahar qurilish, ekologiya va texnika xavfsizlik bo'yicha davlat inspeksiyasi, O'sh shahar ichki ishlar boshqarmasi va shahar prokuraturasi bilan iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish boshqarmasining vakillari ishtirok etdi. Yig'inning maqsadi shahardagi yerga bog'liq davlat ishxonalari tomonidan yer uchastkalari noqonuniy berilib ro'yxatga olinishini bartaraf qilish bo'lib sanaladi. Bundan sirtqari bul ushul strukturalarning ichinda mamlakatlik ishxonalarining ichinda korrupsiyani, sistemali korrupsiyani jo'yib bo'yicha qanday ishlar yurgizilib jatat, o'shuga qisqacha ko'ngil burib bardiq yetakchilarning bildirulerini uqtuq. 2016-yilning aprel oyidan boshlab Qirg'izistonga yangi davlat raqamlari kiritiladi. Davlat ro'yxatga olish xizmati yangi raqamlarning rasmlari bilan tanishtirdi. Bu vaqtgacha raqamlarni xususiy kompaniyalar tayyorlagan edi. Demak, davlat g'aznasiga mablag' oz tushgan. Endi yangi qaror bo'yicha raqamlarni davlat o'zi tayyorlaydi. Qo'shni davlatlar bu vaqtgacha mazkur raqamlarga o'tishgan. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Yangi raqamning narxi 1000 so'mgacha bo'lishi aytilmoqda. Raqamlarning o'ziga xosligi ular avvalgiday hududlar harfi bilan emas, son bilan belgilanadi. Xususiy raqamlarda odatdagidek 4 harf, 4 son emas, 3 son, 3 harf bo'ladi. Raqamlarda avvalgiday davlat bayrog'i va Qirg'izistonning xalqaro kodi KG bo'yicha bo'ladi. Birinchi kezakda mamlakat mashinalar nomerini chiqaruvini o'zini olib ketadi. Bo'g'acheyn. Mamlakatlik avtomobillar, mashinalar nomerlerin jeke kompaniya çağırıp bütçetke afakta türüp büt paydası özür görüyorlar. Yemi mamleket bu bağıtta nomerlerdi düz yasak özü çağırat. Lekin hukumatning mazkur tashabbusiga hozircha haydovchilar rozi bo'lmaganda ular raqamni almashtirish zaruriyati yo'q deyishadi. Sababi raqamni almashtirish uchun ham mablag' sarf qilish kerak. Zachim kerak bor, bu o'zi eski nomerda le yurgan o'z yaxshini. Yangi nomer qilib bu bizning Qirg'izistondan bir Rossiyaga o'tib, o'sha Rossiyani nimasini to'g'ri atadi. O'zi negizi zarurchiligi yo'q. O'zi nomerda le yurgan yaxshi. Ona bekardan bekarlı adamdır da kıynavada. Hazır daha turu alı buna milisçiler de ayıp etmemişse davay sen öt gözüm nomurun al deyip dağı bayağı baykuş nemelerge şopurlarga nime vadetlilerge tüşkün tüşüktü. Bala çakı var mı toz bu? Keşke turu alı mı yerde? Hazır yerlerde daha krizis bolu. Bu yerde daha kıyıcılık bolu. Lekin davlat ro'yxatga olish xizmatining ma'lumotiga ko'ra, mashinasi bor haydovchilar hozirgi raqamlarni almashtirmaydi. Agar yangi mashina sotib olsa yoki o'z xohishi bilan almashtirishi mumkin. Qirg'iziston el aralı standartga javob beradigan mamlakatlik nomerlarga o'tilik bo'ldi. Bu el aralı standartlarga javob beradigan yangi nomerlar bo'ladi. Bu yerda bütün nomerlar degani bir tartibga, bir iletga keltirildi. Nomer berudagi korrupsiya joyiladi tut tomiridan beri. Tahlilchilar esa yangi raqamlarning qabul qilinishi bilan davlat g'aznasidagi o'zgarishlar sezilarli darajada bo'lmaydi degan fikrda. Muhokama qilinishi kerak bo'lgan muammolar chetda qolib, zarur bo'lmagan tashabbuslar qabul qilinishi noto'g'ri deyishadi.
Дегеле мен өзім жеке пикирим алып караганда бул автоунаалардын номерин алмаштыруу менен баягы орун алмашылган менен сумма өзгөрбөйт. Орун алмашылса эле бир ошол мамлекеттин мамлекеттик номерлерди алмаштырса эле мамлекет эч кандай экономикалык жагынан же бир социалдык жагынан алдыга жылып кетпейт да. Бунун эч кандай зарылчылыгы жок болчу. Эмне максатта алмаштырып атат мен аны түшүнбөдүм. Eslatib o'tsak, qo'shni davlatlar bu atgacha Qirg'izistonda qabul qilinayotgan davlat rusumidagi raqamlarga o'tishgan. Madina Ulug'bekqizi, Merim Jaqipov, Aybek Bedelbekov, Antimaq. Bugun O'sh shahrida Qirg'iziston musulmonlarining din boshqarmasi O'sh shahar qoziyatining xodimlari uchun maxsus bino ochdi. U O'sh shahridagi Imom al-Buxoriy jamoat Oloy masjidida qurilgan. Ochilishga shahardagi imom hojilar masjid xodimlari ishtirok etdi. Bu vaqtgacha shahardagi qoziyatlar uchun maxsus bino bo'lgan emas. Shu sababli uni qurish tashabbusini O'shdagi masjidlarning imomlari ko'tarishgan. Qurilish uchun xususiy tadbirkorlar va mahalliy hukumat tomonidan mablag' ajratilgan. Бино 2 кабаттан ташкил топуп 26 хонадан ибарат. Ош шаардык казыят имаратын толугу менен бүтүрдүк. Бүгүнкү буйруса имарат 2 этаждан турат. Биринчи этажында казы, казынын жооптуу катчысы, орун басары, иш башкармалыгы, фатва бөлүмү, бухгалтерия жана окуу бөлүмү ушулар отурушат. Экинчи этажды толугу менен биздин чет мамлекеттен Бишкек калаадан келген коноктор үчүн атайын коногу үйүн курдук. Бүгүнкү ачылыш O'sh shahardagi qaziyatning kontorasini ochilishi. Kafe, restoranlar, internet klublar va parklar. O'smirlar uchun bularning barchasini eshigi ochiq, biroq tungi soat 10 dan keyin borishni taqiqlamagan qonunni hech kim bartaraf qila olmagan. Ayniqsa voyaga yetmaganlar ish bilan shug'ullanishi mumkin emas. O'smirlar tungi Jalolobodda nima bilan mashg'ul bo'lishadi? Batafsil navbatdagi lavhada. Aholi ko'p bo'lgan joylar, kompyuter klublari, kafelar, reyd olib boriluvchi manzillarning ro'yxati mana shulardan tashkil topgan. Tekshiruvchilar borgan deyarli barcha joylarda o'smirlar bor edi. Yib jatdi. Yo'q qo'ysin. Nima vaqtda to'g'ri yo'l? Maktabda bitdi. Qanday? O'qib kerak. Qancha o'qish kerak? 300 kerak. Kollejda o'qish kerak. Tungi yosh o'smirlar reydiga Jalolobod shahar ichki ishlar boshqarmasining balog'atga yetmaganlar bilan ish olib borish inspeksiyasi bilan birgalikda maktab o'qituvchilari, ijtimoiy himoya qilish xizmat xodimlari ham bo'ldi. Ular ko'pchilik dam olish joylarida 18 yoshgacha bo'lganlar kirgizilmaydi degan ogohlantirish varaqasi yo'qligiga guvoh bo'lib, tadbirkorlarga ogohlantirish berishdi. O'g'as sunab kelgan mi? O'rniga chein degan men bilgan emas. Negizinen 12 ga chein yosh bolalar отырып ашты. 12-ден кейин. Ошону билем. Бул жайкы убакта 11-ге, 11-ден кейин. А. Остальное время мен дурсун басы. Саат 10-до мен уже всё, жаш бала эсеп жаманып кетиш керек. 10 декабрда өткөзүлгөн текшериш иштерде 20дан артык жамаат жайларда текшерилип, балагатка жетмеген 13 бала колго алынды. Улардын 6 нафары компьютер клубунан, 4 нафары хаммомдан, 3 нафары көчөдөн ушланган. Улардын шахсы аныкланып, ата-аналарга тапшырылды. Ата-энелерине Кыргыз Республикасынын административдик жоопкерчилик жөнүндөгү 65-чи статьясы бар. Бул деген ата-энелерине балдарына тиешелүү деңгээлде тарбия бербей көзөмөлдөгөндүгү үчүн деген. Бул боюнча материалдарды топтоп, биз мэриянын алдында жаш балдар менен иштөө комиссиясы бар. Ошо комиссияга жөнөтүп, ата-энелерине чара көрөбүз. Reyd mobaynida 3 o'smir bo'yicha bolalar bilan ish olib borish komissiyasiga taklif yuborildi. Izlash ishlari 4 bosqich bilan olib boriladi. Bu kabi reyd obasida 22-chi marotaba o'tkazilmoqda. Yil mobaynida balog'atga yetmagan 200 dan ortiq o'smir qo'lga olingan. Madina Ulug'bekqizi, Qilimjon Azamatqizi, Temirbek Jaqipov, Intimaq. Qirg'iziston bo'yicha ayollar va qizlarning zo'ravonlikka uchrashiga qarshi 16 kunlik kampaniya yakunlandi. Bu vaqt oralig'ida o'lkaning barcha hududlarida ayollarning huquqi, qizlarni erta turmushga berish, shuningdek islom dinida ayollarning o'rni haqida ma'lumotlar berilib, muhokama qilindi. Yakunlovchi tadbir kecha O'sh shahri va Qorasuv rayonlarida bo'lib o'tdi. 16 kunlik kampaniyaning yakuni haqida navbatdagi lavhada. Biz sotib sotmoqqa qarshimiz. Biz Zo'ravonlikka qarshi aksiyaning so'nggi tadbiri O'sh davlat universitetida bo'lib o'tdi. Unda 5-chi bosqich talabalari ayollarning islomdagi o'rni, ularning bilim olishi va oiladagi xo'rlik degan mavzuda nutq so'zlashdi.
Evlilik meselesidir ki bu İslam'a mal edilen bir husustur yine. Üstünde Türkiye'de duran mesele bu uçuruzdaki ayazat problem, ayazatka teşkil olan meseleni bir cahtu karagandaya oldu esepleri otat. Sebebi bir ayazat emez, calp adamzatın meselesi katarında karalsa daha cahşı olmakta belirlep kim gelip çatat. Bir ok İslam dinindeki ayazatın ordu bu çeksiz bir ormaya. İnsanları tek evle eşle evliliği. Shu kabi tadbir Qorasuv rayonida davom etib, unga boshqa rayon vakillari va deputatlar ishtirok etishdi. Majlis davomida inson huquqlari va qizlarni erta turmushga berish va boshqa muammoli masalalar muhokama qilindi. Shuningdek, takliflar ham aytilib, maktab o'quvchilari orasidagi zo'ravonlikka qarshimiz deb nomlangan mavzuda rasm ko'rgazmasi tashkil qilindi. Білесіп, жиын тақай бай бар деп белгілесек болады. Бірден бері бұл уақытылы жаңағы үйбірелік қорғы ордері беріледі. Қорғы орған тарауына мұна ұшының санының көптігі. Себебі дегенде аялдар, адамдар үшін зор зомбылға қабыл болған адамдар бардығы өзінің құқығын білгендегі деп алынады. Бірінші жағынан, екінші жағынан алар ұқық қорғы органына болған ишенеч күшеді. Мұна ұшыл айырмашылық бар. Tadbir davomida jamiyatni mazkur muammolarga befarq bo'lmaslikka targ'ib qilib, 16 kun davom etgan kampaniya davomida ayollar o'z huquqlari bo'yicha ma'lumotlarni to'liqlay olishdi. This is a good question. 16 kunlik kampaniyaning o'tkazgan aksiyasi jintiqtalib atadi. Aga atayin oshqo kelganmiz. Emi jintiqi turali aytib o'tsam, bu masalani o'ng'oy yo'lda yechiluvchi ish emas. Albatta, dag'i ko'pdagan harakatlar jasov kerak. Jalpisidan ayimlar o'z huquqini qo'rqoq turali yaxshi ma'lumot ala olishdi. Back on these gender commitments. Statistik ma'lumotlar bo'yicha Qirg'izistonda 1 yil mobaynida krizis markazlariga murojaat qilgan ayollarning soni 9 mingga yetadi. Zo'ravonlikka duchor bo'lgan ayollarning ko'pchiligi 25 yoshgacha turmushga chiqqanlar ekanligini maxsus o'rganish ishlari ko'rsatgan. Madina Ulug'bekqizi, Cho'lpon Qolibekqizi, Azam Buzrikov, Antimaq. Bugun O'shda ayollarning tadbirkorligini rivojlantirish loyihasi to'g'risida iqtisod ministri matbuot yig'ini o'tkazdi. Loyihada qishloq va shahar chetidagi hududlardagi tadbirkor ayollarga biznesni rivojlantirish bo'yicha darslar o'tildi. O'quv jarayonida O'sh oblastida kichik biznes bilan shug'ullangan ayollar moliyalashtirish biznes rejalari bo'yicha bilim olib, sarmoyani ko'paytirish bo'yicha ma'lumot olishdi. Unda 200 ga yaqin ayol maxsus o'quvdan o'tib, hozirda 71 nafari o'z ishini boshladi. Loyiha Iqtisod ministerligi tomonidan qo'llovga olinib, 2014-yildan Yaponiyaning nochorlikni qisqartirish fondining mablag'i bilan ish olib bormoqda. Tadbirkorlikka o'qitishga yana 300 ga yaqin ayol tanlab olindi. Loyiha 2017-yilgacha davom etadi. Mana bu 1.5 milliard Amerika dollari qaralgan. Bu dollar Asia Öniktiruv bank orqali koordinatsiyalanib o'tadi. Бізде іште бүгінгі күнде ошол экономика министрлігінің алдында атайын ошол долборды ішке ашыру бойынша бөлім ұйышылған. Ошол бөлім бүгінгі күнде ошол партнерлермен, ішкер айымдармен, ассоциациялармен іштеп жатады. O'sh shahridagi imkoniyati cheklangan bolalarning sog'lig'ini qayta tiklash markazida bugun ota-onalar uchun yordam pulini qanday olish bo'yicha davra suhbati o'tkazildi. Tadbir Smile KJ jamoatchilik fondi tomonidan uyushtirilgan. Xalq orasida ota-onalar farzandlarining imkoniyati cheklanganligini tasdiqlash yoki yordam puli olish qiyin deb aytishadi. O'sh shahar tibbiy ijtimoiy ekspertiza komissiya a'zolari buni tasdiqlash uchun hech qanday hujjat kerakmasligini aytib, barchasi to'g'risida ochiq ma'lumot berildi. Террорист олдың мақсаты мүмкіншілігі шектелген балдардың ата-енелеріне түсіндірме беру. Алар менен де жақындан іштесу. Қанткенде алар балдарына жана пособияны ала алат. Себебі өзіңіздер білгендей, азыркы уақытта көпчілік ата-енелер өздерінің құқықтарын да білбейді. Кейбір ата-енелер ушул уақытқа чейін жөлек пулдарын албай жүргендер да бар. Dasturimizni xalqaro yangiliklar bilan davom ettiramiz. 27 yoshdagi avstraliyalik velosportchi Kuba orolini 55 soat aylanib chiqib rekord o'rnatishni rejalashtirmoqda. Asosan sportchilar velosiped bilan bu yo'lni eng kamida bir haftada aylanib chiqishar edi. Yakob esa avstraliyalik velosportchi uyqudan voz kechgan holda bu yo'lni 2,5 kunda bosib o'tishiga ishonadi. Sportchining safari Maysadan San Antoniogacha bo'ladi. 27 yoshdagi avstraliyalik velosportchi Yakob Suruk rekord o'rnatishni rejalashtirmoqda. U Kuba orolini 55 soat aylanib chiqishga qaror qildi.
Асосан спортчылар велосипедлан бу йолны иң кәмендә бер хафтада айланып чыгышар иде. Якоб эсе уйкудан воз кечкән халда бу йолны 2,5 көндә басып үтүшне рәҗәләштермәкте. Meine neue challenge is Кубаны токтоосуз айланып чыгамын. Майсадан Сан-Антониого чейин. Бул эң биринчи эс алуусуз жүрүш болот. 1400 км auf teilweise sehr schlechten Pisten. Кубанын иклими тропик. 90% намгарчылык ва орточо хава харараты күндүз 30 градус, кечеси эсе 10 дараже ысык болот. Сурул анчадан бери алыс масафага тайярланып, танасын иклим шароитиге маслаштырыпты. У эртеге жолго чыкты. Спортчы бу ишини спортке болган мухаббаты билан гана түшүнтүрөт. Ich möchte den Flair dieses Landes fühlen und auch Кубан тандап алганын себеби мен бул жерди кеңири таанып билгим келет. Кубанын жашоочулары түрдүү кыйындыктарды басып өтүштү. Ошондон да мага кызыктуу болуп жатат. So wie ich 1000 oder 2000 Kilometer nonstop fahren kann und hier sehr ausdauernd bin, so ist es auch Kuba. Спортчы кышлаклар ара мураккап жол билан кетади. Унда көплөп тосклар, автомашиналар, шу билан бирге бузулган жолдор учурашы мүмкүн. Бу гибрид велосипед деп аталган темир тулпор махсус буйрутма билан тайёрланган. 1770 yılı Britaniyalik tadqiqotchi James Cook Avstraliyaga kelib, mahalli yashovchilar bilan kelishmovchiliklar bo'lgan. Cookni Avstraliyaliklar qabul qilishdan bosh tortib, qurollar bilan tartibsizliklar boshlashgan. Shundan keyin Jamesning jamoasi o'q otishga majbur bo'lib, otishuvdan mahalli yashovchilar qochib ketishgan. Natijada James Cook yashovchilarning qurollarini Britaniyaga olib kelgan. Endi mazkur qurollar qayta Avstraliyaga keltirilib, muzeyga ko'rgazmaga qo'yildi. Ko'rgazma haqida navbatdagi lavhada. Yoy nayzani qoplar va boshqa avstraliyaliklarga oid qurol-yaroqlar hududga qaytarildi. Ularning ba'zilari mashhur tadqiqotchi James Cook tomonidan Buyuk Britaniyaga olib ketilgan edi. Qurollar uning qo'liga mahalliy yashovchilar bilan birga to'qnashuvdan keyin tushgan edi. Bu eksponatlar ikki tarafning tirishuvini eslatadi. Unda avstraliyaliklar bilan Endeavour bortidagi britaniyalik dengizchilar sovushgan. Aboard the Endeavour. Birning 770-yili James Cook Avstraliyaning g'arbiy sohillariga borayotganda uni mahalliy yashovchilar kutib turishgan edi. Britaniyalik tadqiqotchi mahalliy yashovchilar bilan do'stlik munosabatlarini o'rnatishni ko'zlagan edi. Biroq qarshilik ko'rsatib yuzaga kelgan tartibsizlikdan keyin Cookning guruhi o'q otishga majbur bo'lishgan. To'qnashuvda bir odam jarohatlanib, qolgani qurollarini tashlab qochishgan. Толкундануу сезимдерди пайда кылды. Кайтарылганы жакшы. Бул жөн гана экспонат эмес. Алар ата-бабаларыбыздын жашоосунан кабар берет. Орадан бир канча вакыт өтүп, экспонатлар өз ватаныга кайтарылды. Австралиянын миллий музейинде 150дан артык экспонатлар көргөзмөгө коюлду. Улар арасында колдо жасалган жангавар жогоч тосуктар, түрлүү курал-жароктар бар. Бу жердеги артефактлар Австралиянын 27 уругунун жашоо шароитунан хабар берет. Көргөзмө 2016 жылдын 28 мартыгача давам этет. Бирок махалла жашоочулар буюмдары бир марта болсо şu жерде калса деген ниетте. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat. Dam olish kunlaringiz mazmunli o'tsin. Xayr-omon bo'ling. We'll be right back.
кондиционерные отопительные системы, водонагреватели, радиаторы отопления, кондекторные обогреватели, полотенцесушители, ведущих мировых производителей Франции и России, Атлантик или Макс, для дома или офиса, оптом и в розницу. Приятные скидки с гарантией до 7 лет. В фирменном магазине Атлантик. Торговый центр Оштатан, первый этаж. Атлантик. Абсолютное качество. Assalomu alaykum. Ertangi kunga ob-havo ma'lumot bilan tanishib oling. Ob-havo ma'lumot homiylari Cho'qoychi eng sifatli oyoq kiyim do'koni va Atlantic Climax firma do'koni. Atlantic orzingizdagi eng sifatli maishiy jihozlar. Qirg'iz gidrometeorologining bergan ma'lumotiga ko'ra, 12-dekabrda yog'ingarchilik kutilmaydi, yo'llar biroz sirg'anchiq bo'ladi. G'arbdan shamolning tezligi sekundiga 4-9 metrga yetadi. Havo harorati Chuy oblastida kechasi -10-15 daraja sovuq bo'lsa, kunduzi esa -5 daraja sovuq bo'lishi kutiladi. Talas oblastida -13-18 daraja sovuq, kunduzi esa -1-6 daraja. Issiqko'l oblastida kechasi -9-14 daraja bo'lsa, kunduzi -1-6 daraja sovuq. Norin oblastida kechasi -19-24 daraja sovuq bo'lsa, kunduzi -7-12 daraja. Batken oblastida kechasi -9-14 daraja sovuq, kunduzi esa -1-6 daraja. Jalolobod oblastida kechasi -8-13 daraja sovuq bo'lsa, kunduzi esa -5 daraja. Osho oblastida kechasi -8-13 daraja sovuq, kunduzi esa -5 daraja sovuq bo'lishi kutiladi. Poytaxtimiz Bishkekda 12-dekabrda yog'ingarchilik kutilmaydi, yo'llar esa sirpanchiq bo'ladi. G'arbdan esgan shamolning tezligi sekundiga 4-9 metrga yetadi. Havo harorati kechasi -11-13 daraja sovuq bo'lsa, kunduzi -2 daraja sovuq bo'lishi kutiladi. Shahrimiz Oshda ham 12-dekabrda yog'ingarchilik kutilmaydi, yo'llar biroz sirg'anchiq bo'ladi. G'arbdan esgan shamolning tezligi sekundiga 4-9 metrga yetadi. Havo harorati kechasi -8-10 daraja sovuq bo'lsa, kunduzi esa -2 daraja sovuq bo'lishi kutiladi. Qadrli teletomoshabinlar, siz 12-dekabrda kutilayotgan ob-havo ma'lumot bilan tanishdingiz. Ob-havo ma'lumot homiylari Cho'qoychi eng sifatli oyoq kiyim do'koni va Atlantic Climax firma do'koni. Atlantic orzingizdagi eng sifatli maishiy jihozlar. Sizlar bilan Sitorab Sattarova bo'ldi. Tuningiz maroqli o'tsin. Отопительные системы, водонагреватели, радиаторы отопления, кондекторные обогреватели, полотенцесушители, ведущих мировых производителей Франции и России, Атлантик или Макс, для дома или офиса, оптом и в розницу. Приятные скидки с гарантией до 7 лет. В фирменном магазине Атлантик. Торговый центр Оштатан, первый этаж. Атлантик. Абсолютное качество.